Barchaga salom bo'llar. Sizlar bilan mana shu Black Jones. Bugungi videoda biza temir topishimiz kerak. Bu oson-ku deyishlaringiz mumkin, lekin bu Minecraft emas. Bu Minecraftda har xilcha arvohlar va har xilcha bosslar bor. Bizning maqsadimiz temir topish. Qani bo'lmasam ketdik. Xo'sh bolalar, biz hozirdan daraxt chopib olishimiz kerak, chunki yovuz moblar bizga hujum qilib qolsa, biz ularni o chacha qilib urishimizga kerak bo'ladi. Esh. Qani, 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 kovla daraxti, kovla. Esh, yana 5 ta chopaylik, 5 ta yaxshi, zo'r son. Esh. Yana, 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 yana. Hozircha yaqin atroflarda o'rganaylik qani bolalar. Keyin narsalar yasaymiz. Ё-моё, qovoq. Bu degani yaqin atrofga qishloq bor yoki bir necha kilometr uzoqlikka qishloq bor. Esh, bolalar. Bugungi maqsadimizni aytib o'tdim, temir topish. Oson deyishlaringiz mumkin ayrim birlaringiz, lekin bu Minecraft emas. Kechqurun har xilcha arvohlar bizga quvlaydi, bronyalikdan tortib uchayotgan arvohlargacha. O'yinga o'zlaringiz ko'rib olasizlar. Xo'sh. Xo'sh bolalar, toshdan aslahalar yasa bo'ldi, men qishloq qidirishga olg'a. Xo'sh, balki bu videoni ikkita kanalimga bo'lib-bo'lib qo'yarman. Ну, aniq emas. Xo'sh, hozirdan bizni nima kutib oladi? Nima kutib oladi? A. Xo'sh, bolalar. Xo'sh. Bizning aniqlashimiz bo'yicha qishloq mana shu atrofda, voy. Alifbo 5 ga, ona tiliga 5 ga o'qiganman. Ko'zlam alifbo deyapman, ona tilida. Men legendaman. Yo, patsanjon, qandaysan? Ye, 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 qani, qani. A, Qodirali. Ma. Xo'sh, qani, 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 qani. Agar arvohlar ko'rib qolsam, ko'rsatishim mumkin. Agar ulgursam. Arvohlar qattiq jang qiladi, qattiq jang qiladi. Shu tog' tepasiga ko'pincha nima deysizlar? Короче, qordan uycha bo'lardi-ku, nima edi uni oti? Shu payt esdan chiqib qoladi, muhim payt. Sizlarga ham shunday bo'ladimi? O'sha tillar uchiga turgan bo'ladi, lekin aytolmaysizlar. De. Biror narsa qidiryapsizlar-ku. O'sha payt topilmaydi. Keraksiz payt topiladi, kerak payt topilmaydi. Ha, bo'li, endi esimga keldi, ko'rdinglar? Aygo, Aygo bo'lishi mumkin, Aygo. Aygo, Aygo. Aygo. Shush, shush, shush. Aygo, Aygo, Aygo. Go, go, Aygo, go, go, go. Aygo, go, go, go. Aytgancha obuna bo'lib qo'yinglar, yaqinda 500 ta bo'lamiz. Voy. Cho'ta jonimga. Yo'q, ikkitagina go'shtcham bo'lmadi. Ha, ovqatim to'la ekan-ku hali. Yo'q, oppoq qorli zona, mandan boshqa hech kim yo'q. Ha-ha-ha. Zo'rda. Sigmacha. Ha-ha-ha. Men nima qilishni bilaman hozir. Ye. Xush, xush. Qayiq qani? 2 soat yasash kerak endi. Hoppa. Короче, sindir buni. Ketdi u qayiq. Yu. Xo'sh. Короче, uni sindiramiz, давай. Katu, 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 katu. Xo'sh, bolalar. Temir edi maqsadimiz. Ana, temir topdim. Faqat mayli, qiziqroq bo'lsin, ko'proqqa cho'zilsin. Maymoqvoy. Hello, my brother. Yo, просто nimalar qilibdi bu? Haqiqatdan ham maymoqboy ekan. Maymoqboy? Nima? O'zim qo'qqisdan hujum beraman. Nima sanga? Ko'rdinglarmi? Bu bilan kelishib olgandik. Desam. Aygo, хотя бы yo'qmi, aygo? Obbo, jonim ham kam, qishloqcha ham topilmayapti. Qanday bo'q joylar bu? Ush. Хотя ben shu to'qchiga unaqa bo'ladi o'ylamadim. Temir. Давай, давай, давай. Men alpinistman, ketdim, men chiqib ketaman. Everestga chiqdim. Bo'la, endi O'zbekistonlik ham Everestga chiqdi faqat Minecraftda. Lekin buni ham yo'q, yo'q, qishloq, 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 temir, temir. Galem o'zi cho'p tamom tugaydi. Men uzoqqa cho'ziladi o'ylagandim lekin. Golem yugurishga qaranglar. Yo'q, nimalar qilibdi golem? Mayli, salgina cho'zilish uchun tun bo'lsin sizlarga. Arvohlar ko'rsatganim yo'q hali. Bir qancha qilyotibdi moblar. Assalomu alaykum. Hech kim yo'q ekan. Va alaykum assalom. Bunaqa bosib qo'yamiz. Non va nihoyat tuzuk ovqat. Galemga atagan shu o'tirib ham o'ldirsak bo'ladi. Ana tun bo'lib, tun, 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 tun. Yo'q, nima bu kattagina uy ekan. Yo'q, nima bu? Mo'jangsilla. I aygu, ivi aygu. Bo'la, aygu shuncha qidirdik aygu, aygu deb. Endi topildi. I bizni lo'qlatishibdi. Afsuski, lo'qlatishibdi. Day galem to'y, qandaysiz? Yaxshimisiz? Ertasi kuni tugay galem bilib qo'y. Hozir unaqalar kelsam qani nima deysizlar? Arvohlar qo'rutaman, hammasi basharasiga. Tun bo'lgan payt qo'yiveraman. Ey, mana bolalar. Ana moblar spam bo'ladi. Oyam chiqdi, quyosh ham botibdi. Moblar spam bo'llaring. He, shu, shunday qilib to'nga chiqib ketaman. Bironta mob tug'maydi. Minecraftchilar, shetdamisizlar? Minecrafterlar, shetdamisizlar? Yoki PUBGerlar, shetdamisizlar deb. Va 9 minut bo'ldi video olinayotganiga. Ha, bironta mobdan asari ham yo'q. Mana ko'rib ketganman-chu. Kim? Yo'q. Kim u? Kim? Ko'rasizlarmi bo'rlar? Kim u yoniga borib ko'ray. Birinchilar arvoh parvohlar ko'rsa, juda xavfliga o'xshayapti. Yo'qol qoldimi? Nimadir turuvdi ko'rmamizlar yoki skeletmidi? Mayli, ko'z yumaman hammasiga. Qani ular yoki mod ishlamayaptimi? Yo'q, lekin ikki tarafdan ham qo'shdim, mod ishlashi kerak. Juda tushunarsiz. Cho'ta emas, aniq tushunarsiz. G'alatim sizlarga ham qandaydir? Hech qanaqa mob yo'q. Hatto zombilar ham yo'qmi? Ha, ha, men ko'rgan aygo-ku. Aytdim ya bitta aygo bor ekan. Ha, shu yoqqa sandiq bormi? Sandiq yo'qmi? O'marishga keldim, qanchalar. Yo'q, просто ana bu uyga kiraylik qani. Ertalab bo'lsin ham bir gap bo'lar. Xo'sh, bolalar, endi 10 minut o'tdi video olinayotganiga ham. Xo'sh. Qani, ko'ryapmanmi? Ko'rmayapti. Manimcha, mod ishlamadi. Но, biza maqsadimiz aytding, qilishimiz kerak. Qancha galing. Kompyuterga Minecraft o'ynasam, mana shular kulgi qiladi. Doim. Ana shunaqadan hujum qilaverku, basharangasan. Iflos bu yoqqisan. Tushunma. Basharang, ha, nima kelolmaysan? Burrama uchib ketasan. Bechora маленький песок cha, golemcha. Ha, nima qilmoqchisan? Po'qqa ham yetmay kuching. Давай. Yes, sir. Yu. Xo'sh, bolalar, menga o'sha temir bor. Shart bajarildi. To'g'ri. Juda mod ishlamadim, bilmadimu, arvohlar paydo bo'lmadi, ko'rsatolmadim. Keyingi videolardan ko'rsataman. Bye bye hammaga. Yorqin kun tilayman. Sog' va omon bo'ling. Aytgancha, biz 500 ta bo'lishimizga ozgina qoldi. Obuna bo'lib qo'ying. Xayr, hammaga. Tugadi.